Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aziz, avvalambor taklifingiz uchun kattakon rahmat. Juda ham chiroyli anaqangizni ko'rib, uchinchi sinfingizni ko'rib, havas qildim. Siz bilan internet orqali suhbat qilardik-da. Inter assotsiatsiyasida tanishganmiz. Azgina o'z haqingizda faoliyatingiz, nechta o'quvchilaringiz bor? Nechta o'quvchilaringiz bor? Nechinchi yil boshlagansiz? Va nechta filialingiz bor? Hammaga shu qiziq. 2009 yil 1 dekabrda Al-Aziz Akademiya davlat ta'lim muassasasiga asos soldik. Boshida 3 ta xodim bilan ish boshladik va hozirgi 2021 yil oxiriga kelib 80 ga yaqin xodimim, 3000 dan ortiq o'quvchilarim bor. Va hozirda 5 ta filialni yurgizyapmiz. O'quv markazida 5 ta filial mavjud. Va shu ishlash davomida 2 yil davomida ko'plab o'quvchilarni talab bo'lishiga sababchi bo'ldik. Ko'plab o'quvchi yoshlarni bo'sh vaqtlarini to'g'ri tashkillashtirdik. 500 dan ortiq ijtimoiy himoyaga muhtoj oila farzandlarini o'qitdik. Super. 400 dan ortiq uyda o'tirgan 18 yoshdan oshgan temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftari turuvchi ayollarni o'qitib, kasbli qildik. Kasblarga o'qitdik. Hozir shu kurslaringiz haqida gapirsangiz, nimalar o'qitasizlar ayollarga? Bizda 3 xil kurslar bor: fanlar, kasblar va zamonaviy kasblar. Xo'p, fanlarga keladigan bo'lsak, fanlarimiz ikki bo'linadi: tillar va davlat test markaziga tayyorlov kurslarimiz. Ingliz tili, IELTS, rus tili hamda koreys, xitoy tillari bor. Va undan keyin barcha 12 ta fanlar bor, davlat test markazi imtihonlari tushadigan. Undan keyin ikkinchi yo'nalishimiz kasblar. Kasblar deylik, ayollarni oilaga tayyorlash, yigitlarni oilaga tayyorlash deylik, buxgalteriya, kompyuter hamda undan keyin hozir aytganlar buxgalteriya, kompyuter hamda zamonaviy kasb kirib ketadi. Undan keyin deylik, uy hamshirasi, tikuvchilik, pazandachilik, to'r bezagi va undan boshqa kasblarni ham o'rgatib kelmoqdamiz. Zo'r aziz, mana siz aytyapsiz, hozir 5 ta filialingiz bor. Lekin hozir o'quv markazi ochilayotganda ko'pchilik aytadiki, qachon mana 2-3 ta filial bo'ladi? Ular qachon ikkinchi ofis, ya'ni filial olishga ochish mumkin? Nima deb o'ylaysiz? Ikkinchi filialni ochish mumkin qachonki birinchi filialni yaxshi yo'lga qo'yib olsa. Nega? Chunki siz birinchi filialni yaxshi yurgizganligingiz uchun sizga klient ko'paygandan keyin, ya'ni o'sha o'quvchi ko'paygandan keyin, o'quvchilar natijasini qilib bergandan keyin, deylik siz IELTS o'qityapsizmi? Siz IELTS olib bering o'quvchilarga. O'quvchilar bilsin sizda IELTS borligini va o'qituvchilarni yaxshilarini, sifatlilarini olib kelib qo'yish kerak. Va o'quvchilar sizning o'quv markazingizda o'qib bitirgan va natijaga ega bo'lgan yoki O'zbekistonda oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirgan yoki bo'lmasam deylik prezident maktabiga o'qishga kirgan o'quvchilarni siz chiqazib qo'yingda, siz o'quvchilarni ishonchiga kiringda, keyin ikkinchi markazingizni oching deb tavsiya qilardim. Va har doim ko'pchilik shu yoshlarga aytamanki, biznesingni ikkinchi yoki uchinchi filialni ochmoqchi bo'lsang, ikkinchi yoki uchinchi filial albatta o'zing yashab turgan joyi eng qiynalgan joyidan bo'lsin yoki olis hududlardan bo'lsin deyman. Nega? Chunki masalan, mana ikkinchi filialim Xalqobod qishlog'idan joylashgan, Xalqobod qishlog'ini markazga ochganman. Nega? Mana bu yerdagi o'quv markaziga kelish uchun ular 2 ta transport yoki 2 ta katta yo'ldan o'tib kelish kerak. Ular ham o'qishni xohlashadi. Ular ham savob yo'lida deng. Savob yo'lida. Juda super. Agar siz ikkinchi filialingizni savob yo'lida qilib, arzonlashtirilgan mana shu o'qituvchilarni, direkt dushanba, chorshanba, juma kunlari bu yerga chaqirib, seshanba, payshanba, shanbalar o'sha filialga chaqirib, xuddi shunaqa bilim berib, lekin arzonlashtirilgan kurs qilib ochganligim uchundir balkim, mana 3-chi va 4-chi filiallarim, 5-chi filiallarim orqasidan ochilishni boshladim. Tushunarli. Yana qarang, aziz, misol uchun ko'pchilik ochadi, ikkinchisini ham ochadi, uchinchisini ham ochadi. Lekin ana o'shanda muammolar, ya'ni tizimlashtirishda muammo boshlanadi. Buxgalteriya yoki bo'lmasam bolalarni patogi уже ko'payganda, kelishi ko'payganida уже 3-4 ofis menejer ham yordam bera olmay qoladi. Buni siz qanaqa hal qilgansiz?
Biz bu qanday xalq qilganmiz? Har bitta bo'lim filialimizga bitta rahbar qo'yganmiz. Ya'ni hamma joyda men rahbarman, lekin meni o'quvchilar bo'yicha rahbar o'rinbosarim faloncha. Buni aytganim klasslar. Va u sizlarni boshqaradi deb aytganman. Va undan keyin, masalan, biz o'quvchi kelgan paytda o'quvchi ism familiyasiga yoziladi. Ism familiyasiga yozilib, dedikuni yoshi, ismi hammasi yozilgandan keyin qaysi soatda qaysi soat o'qimoqchi bo'lgandan keyin uni biz iloji boricha 3 kuncha chaqirishni yo'lga qo'yamiz. Buncha bizda 6 ta operator ish qilib olamiz. 6 ta operator mavjud. Demak, ko'pchilik aytadiki, vot eng zo'r qachon o'quv markazi rivojlanadi? Qachonki zo'r specialist bo'lsa. Mana tan olyapman, o'qituvchi keladi, tinmay bola yozilaveradi. Kelgani ham ketmayman deydi. Zo'r natija ko'rsatilaveradi. A bittasi yana keladi, hech odam yig'ilmaydi shunga. Siz qanday qilib o'qituvchilarni tanlaysiz? O'qituvchilarni tanlashda, xo'p, o'zi eng ko'p o'qituvchilar mana shogirdlar. Men ko'pincha o'zim shogirdlarimni o'zim oxirigacha o'qitib va o'zimda ishlab yoki biznesim yarmini ularga berishga harakat qilaman. Super. Ana endi o'qituvchilarga kelsak, masalan, ingliz tili o'qituvchisi keldi bizga, dillik ayltisi bor. Mana shunday ishga olmoqni. Albatta u bizga shartnoma qilganmiz, education bilan ularga borib, o'sha teachers training kurslarini o'qib kelishadi, Ya'ni pedagogikki 3 oylik kurslar bor, o'sha kurslarda o'qib kelishadi, majburiyat ulatilgan. Shu yerda yana bitta savol tug'iladi. Mana ko'pchilik bizda aytadi, katta-katta o'quv markazlar ochsa ham, mana kim buni to'lash kerak? Kim o'qituvchi to'lash kerakmi o'zini o'qishi uchun yoki men ishlab beraman ko'laga, ya'ni o'zim ularga ko'proq o'quvchi olib kelaman degan panyatka bor-da o'qituvchilar. Sizda mana 3 oylik majburiy deb yozsa, u qanaqa yo'lga qo'yiladi? O'quvchi o'qituvchilar o'zlari to'lashadi. Yangi kelgan o'qituvchilar. Ha, ular buni normal qabul qilishadimi? Normal qabul qilishga majbur, chunki chiroyli gap aytaman, jon chekmasang jonona qayda, doqqa chiqmasang do'lona qayda. Ya'ni yaxshi oylik olishni xohlagan odam birinchi albatta o'z bilimini ko'rsatib berish kerak. Deylik, siz farzandingizni bu yerga dars bermoqchisiz. Farzandingizni pedagogik bilim olgan odamga berishni xohlaysiz. Aliga baholangi 4 yil institutda o'qib kelganlari ko'ngildan chiqmayapti hozir. Shuning uchun biz education bilan hamkorlikda o'qituvchilarni teacher training yuboryapmiz. Va o'rganib chiqib, deylik, yaqindagina men ko'p o'qituvchilar o'zlarini majbur qilib o'qitishga va IELTS olgandan keyin undan keyin yana IELTS olishgan va yaqinda endi bizda to'xtatdik bu narsani. IELTSdan keyin yuqoriroq IELTS olasan yo'q. Endi CELTAga harakat qildik va CELTA oldik. Sizga bir narsani ayta olaman. CELTA o'qitgan o'qituvchimni o'zim to'lab berdim. 19 ming yaqin kontraktini bir oy davomida borib o'qitdi va dunyo bo'yicha CELTA olganlarning ichida A, B, C, D bo'ladigan bo'lsa, A sertifikatini butun dunyo bo'yicha 3% odam oladi. Yo'q, sizga bo'ladi. Va O'zbekistondan menimcha yo 3-chi yo 4-chi sertifikat olgan odam mana o'qituvchi bo'ladi. Super. Tabriklayman. Bu vabshe zo'r. Chunki, demak, hozir hamma narsa rivojlanyapti-da. Mana O'zbekiston qanaqadir bir pikkaga keldi-ki, balki sharoit zo'r bo'lib qolgandi. Bu tadbirkorlik vabshe zo'r rivojlanyapti. Tekstilni qaraysizmi? Любой sanoat, nimani qarasangiz, juda ham zo'r eksportlar qilyapmiz. Va hozir sizni eshitib, shu bizda ta'limda ham juda katta mana hozir o'quv markazida ko'p ochilyapti, lekin уже selda международный o'qituvchini, o'qituvchi degan nomni olib kelishdi. Bu вообще zo'r. Mana ko'pchilikchi katta ish qilib tashaganda, no bitta mielichi bo'ladi-da, u hech qanday aytilmaganda, i vot ani bayatsa. U yaradi so'rashga, misol uchun, siz sana necha foiz, o'shaqa mielichlarni ham so'rayman. Bemalol. No problem, ya? Yo'q. Okay, great. Yo'q narsalarni gapiraydi-da. Nima tesha? Tesha tegmagan. Da. Ya. Okay. Mana biz rag'batlantirish yoki bo'lmasam jazolash degan narsani ko'p gaplashamiz. Chunki hozir men ochmoqchi bo'lgan muammolardan muammola ko'p, hozir o'quv markazida ko'p ochilyapti. Lekin kimdir yopilib ketadi, chunki yopildi kecha zo'ri deydi. Lekin bu yerda mielichlar juda ham mayda narsada muhimdi. Sizda o'qituvchilarni rag'batlantirish yoki ularni jazolash degan narsa bormi? Bor, albatta. Aslida aytib bersangiz, o'qituvchilarni rag'batlantirish, xo'p, bizda nizom tuzilib chiqilgan. Nizom tuzilib chiqilgan, lekin amal qilinmaydi. Chunki nizomni tuzib qo'ygan odam rahbar
va unga amal qilmaydigan birinchi odam ham rahbar. Chunki nizomga ko'ra kechikkan o'qituvchilarga deydik yoki bo'lsa forma kiymagan o'qituvchi yoki shu nizomga amal qilmagan o'qituvchi jazolanishi kerak. Ular faqatgina qattiq gapishadi xolos. Men o'qituvchilarni jazolashdan ko'ra yaxshi ishlaganlarni bir-birini oldida taqdirlab motivatsiyasini oshiraman va yaxshi ishlagan odam taqdirlangandan keyin u rivojlanishga harakat qiladi va o'z-o'zidan yaxshi ishlay olmaydiganlar indamasdan sirpanib chiqib ketadi. Ya'ni masalan yaqinda bo'lib o'tgan, deylik 2 yillik arazi demas 2 yilligini qildik. O'sha paytda o'qituvchilarni taqdirladim. Ularni taqdirlaganimda ishonasiz mahallaning uyiga borib, mehmonga borib o'rganib chiqdim. Qani kimning uyida pressiyasi yo'q ekan? Kimning uyida kirmoshni yo'q ekan? Kimning uyida palatasi yo'q ekan? Mehmonga bordim. O'rtog'imdan so'radim ba'zilarini. Ba'zilarini o'zim taniyman, ba'zi o'g'il shogirdlarim. Deylik, kirmoshnasi yo'qligiga men kirmoshning bormi yo'qmi demadim. Masanga men ana shu kirmoshni bergan o'qituvchimga kirib qo'ygan kiyimim bor edi. Kirmoshni yuvib kela olmasam, uyda kirmoshim ham yo'q edi. A nimaga kirmoshim emasmi? Yo'q, onam yozdi. Bo'ldi, shu o'zi yetadi. Ha, super. Har xil yo'llar bilan ularni nima xohlashini bildim. Deylik, kimlardir juda ham zo'r ovqat qiladi, ularga pichoq olib berdik, har xil nabor, kulmalar pichoqlardan olib berdik. Borib, deylik, o'rizorni qo'proq bitib ko'chirib keldik-da, sovg'a tarqatdik. Va undan keyin yil yakuni bo'yicha ham taqdirlanganlar bor va kimni o'qituvchi, qaysi o'qituvchining o'quvchilari ko'proq oliy ta'lim muassasasida talaba bo'ladigan bo'lsa, ular ko'proq mukofot pul olishadi. Shu mukofot puli haqida to'xtasak. Mukofot puli haqida aytadigan bo'lsam, belgilangan bu har oyda 7 oy o'tganligi uchun men 500 dollar mukofotni xudo xolisa nima deydi, olib qo'yganman. Ya'ni o'quvchi 7 oy olgan bo'lsa, o'qituvchisi 500 dollar mukofot oladi. Da. Mana yaqindagina o'sha o'qituvchilar ba'zida shu deylik, orada 3-4 oydan keyin 3-4 oy ichida shu mukofotlarni yo'qolgani juda zerikib qoldi shekilli dedim deb. Qani men ko'rlashni boshladim. Qani qaysi sferani rivojlantirishim kerak? Qaysi sfera? I administratsiya, operatorlar, o't buxgalteriya qismimiz bor, moliya qismimiz bor. Undan keyin kadrli hujjatlar ishlaydigan hujjat qismimiz bor. Undan keyin o'qituvchilar, o'qituvchilar bizlar kafedra 3 ga bo'linadi. Kasblar rus tili va ingliz tili kafedrasiga bo'linadi va kafedradan so'rab chiqib, men eng yaxshi rivojlangan bo'limimiz, masalan, SMM bo'limimiz yaxshi rivojlangan uchun hammani oldiga yig'dimda, baytuz dollar bermoqchiman dedim. Prem shuna qildim. Yaxshi ishlagan odamga topilayotgan maqtab turdimda, mana senga dedim, videochiga berdim, videochi o'zim ham o'sha SMM marketing bo'yicha edi. Bergandim, xursand, kutmagan. Avvalanki men uni yotib olib tikilaganman. Qanaqa ishlayapti, da, o'rganganman. O'zim tushunmaganligim uchun boshqa odamlar bilan muloqot qilib, qani bilib berishaman. Super. Yana ikkinchi qo'lni konvert turibdi 100 dollar. Tabriklashim kerak. O'qiyapman, masalan, yaxshi ko'raman, sadaqa jamoam a'zosi bo'lishini yaxshi ko'raman, men seni hurmat qilaman. Hozir seni onangga olib berishni xohlayman bu summani. Unaqa-bunaqa hamma men deb o'ylayapti. Kim ekan? Shuni yana qarang, yana videochiga. Yana o'sha bola. Super. Ikki marta taqdirlandi. Bitta konvertga 200 dollar topib qo'ysam bo'ladi. Malayz. Nima uchun qildim? Boshqalarga motivatsiya bo'lish uchun qildim. Вот o'shandan keyin menga tibmasdan SMS kelishni boshladi. Men nima qilsam bo'ladi? Orada 3-4 oydan beri taqdirlanmay qo'ydim yoki boshqa holat, o'zlarini ko'rsatishga harakat qilgan o'qituvchilar mana yaqindagina Britaniya Management universiteti bilan memorandum imzolaganmiz va tabriklayman sizlarni. Rosa xursand bo'ldim. Aytdim, bizani O'zbekistonda bo'lgan ishladim. Ko'rib shunaqa xursand bo'ldim. Ilohim, sizdagi bu markazda ko'paysan, shunaqa natijaga ishlaydigan, super natijaga ishlaydiganlar. Ну, вообще xursand bo'ldim. Hamkorlik. Mana siz hozir aytyapsiz, chet ellik mana britanska management nimasi bilan hamkorligingiz bor. Bu qanday yo'lga qo'ya oldingiz? Bir tane memorandum imzoladik. Memorandumga ko'ra, ular davlat sheriklik asosida yashashadi. Universitet va ularga haqiqiy o'qiyman degan o'z kelajagini
qurishni xohlaydigan o'quvchi yoshlarga respublikada birinchi bo'lib turib Toshkent viloyatida, butun respublika Toshkent viloyati bizni yangi tuman tanlab qolindi va buning uchun men gordost. Da. Qo'pol qilib aytaman. Xursandman, lekin qo'pol qilib aytganda yotib oldim universitet tayiga, ishiga. Endi biz biznes tilida yotib oldim. Oxiri erishdim. O'quvchilarimga aytdim, sen talaba bo'lasan dedim. Ichida 10 sinf o'quvchilari bor. Sen 10 sinfda o'qisang, talaba qilaman. 11 sinfni bitirganingacha chidomay kutasan. Degandim, shu ishimni amalga oshirdim. Malajets. Tabriklayman. Demak, sizni hozir eshitib, men o'zim motivatsiyaga to'lib ketyapman. Qattan shuncha motivatsiya, qattan shuncha sohani kengaytirish, ham rag'batlantirish, aytaylik, ham boshqa bir nimalar bilan sherikchilik qilish da i bolalarni o'ylash. Qattan olasiz motivatsiyani? Motivatsiyani qattan olaman. Har kuni kechikpay uxlaganingizda o'zingizga nima savol berib uxlaysiz? Har bitta odam bugun nima qildim, nima qila olmadim. Kimlardir aytadi kitobiy gaplar, men haqiqatan shu ishni qilaman. Bugun 5 odammi xursand bo'lishiga sababchi bo'la oldimmi? Malajets. Kamida 5 gunohdan o'zimni tiya oldimmi? Shu savolga javob berishni xohlayman. Va har kuni ertalab Allohga shukr etib turish bilan bir qatorda meni kecha soat 2 da uxlaymanmi, 3 da uxlaymanmi, ertalab turg'izadigan narsa. Meni qo'l ostimda ishlaydiganlarni maqsadlari uyg'otadi. O'zimni maqsadlarim emas, ularni maqsadlari. Ularning ichida universitetni bitirib magistr bo'lmoqchi bo'lganlar, chet elga universitetga ketmoqchi bo'lganlar, uy olmoqchi bo'lganlar, farzandini uylantirmoqchi bo'lganlar, o'zi uylanmoqchi bo'lganlar va boshqa holatdagi insonlar bilan men bog'langanman. Ularni har bittasini men ularni ichki xohishlarini bilaman. Va agar men ertalab soat 10-11 gacha uxlaydigan bo'lsam, ularni maqsadlarini amalga oshirishga men xiyonat qilayotgan bo'laman deb hisoblayman o'zimni va avtomatikki ko'zim ochilib. Demak, haqiqiy lider ekansiz-da. Orqadagilarni tortish sizning mas'uliyatingizni bilib turasiz. Ha. Super. Aynan men ularga aytib qo'yganmanki, har bittasiga agar men soat 11 dan keyin ishdan ishga chiqmay qolsam yoki boshqa xat bo'lgan bo'lsa, menga SMS yozib yubor. Bu narsani aytmoqchi emasdim, men aytaman. Orzulari birlashgan orzularimiz sari charchamadingizmi? Yoki boshqa holat, har bir yozuvga aytib yuborganman, yozib yuboradi. Bir kun ishga 2 kun kelmagandim. Telefonlarni o'chirib qo'ydim. Endi shaxsiy dam olish uchun telefonim yoqqanini bilaman. Har bitta xodimdan 4-5 tala SMS kelgan. Sizga motivatsiya. Motivatsiya. Va men yotgan dam olishga bordim. 10 kun dam olaman dedim. 2-chi kun bosh shifokor bilan urushib, janjal qilib qaytib keldim degan sabab bo'ldi. Super. Va men sog'lomman, men yaxshiman deb bosh shifokor bilan urushib, janjal qilib kasal ham bo'la olmaysiz. Yo'q, kasal bo'lish haqqimiz yo'q. Yo'q. Biz tadbirkormiz. Albatta. Biz Allohdan so'ramaganmiz, o'zimiz tadbirkor bo'laylik deb. Shu. Malajets. Aziz, sizni eshitib, hozir o'quv markazingizni ko'rib juda havasda bo'ldim. Sizga katta rivojlanish tilayman. Zo'r o'qituvchi, zo'r ota-onalar va zo'r o'quvchilarni sizga bir niyat qildim. Ilohim, shularga erishing va rivojlanib ketavering. Ilohim. Kelganingiz uchun rahmat.